Yurtimizda koronavirus epidemiyasini jilovlash maqsadida amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar bugun barchamizdan har soniyada fidoilik, vatanparvarlik va ogohlikni talab qilmoqda. Davlat bojxona xizmati organlarida korrupsiyaga qarshi murosasiz muhitni shakllantirish yo'nalishida hamda chegara bojxona postlarida qonun buzilish holatlariga yo'l qo'ymaslik maqsadida o'tkazilayotgan tadbirlar o'z samarasini bermoqda. Ayrim nopok kimsalar tomonidan 20 milliard so'mdan ortiq bo'lgan tamaki mahsulotlarini chegara bojxona postidan o'tkazib berish evaziga xodimlarga 10500 dollarlik pora taklif qilindi. Hozir shu haqda. Yurtimiz iqtisodiy xavfsizligi va tashqi savdo aylanmasi barqarorligini ta'minlashga mas'ul bo'lgan bojxona xizmati xodimlari ham sarhadlarda tun-u kun xizmat olib borishmoqda. Ammo ayrim shaxslar borki, ular shunday sinovli kunlarda davlatimiz va xalqimizga har tomonlama ko'mak berish o'rniga to'lovlardan qochish maqsadida bojxona xodimlariga pora taklif qilish evaziga o'zining qing'ir rejalarini amalga oshirishga urinishmoqda. Xususan Surxondaryo viloyatida uyushgan jinoiy guruh qo'shni davlatdan yurtimizga olib kirilishi rejalashtirilgan yirik miqdordagi sigaret mahsulotlari yuklangan avtotransport vositasini hujjatlarda go'yoki yuksiz holatda ko'rsatib, Gulbahor chegara bojxona postidan o'tkazish evaziga bojxona xodimiga 10500 AQSh dollarini pora tariqasida taklif etgan. Ammo bojxona xodimi o'z xizmat burchiga sodiq qolib, Davlat bojxona qo'mitasi raisiga yozgan bildirgisi asosida zarur tezkor choralar olib borildi. Shu tariqa 2020 yil 12 aprel kuni Davlat bojxona qo'mitasi va Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida qiymati 20 milliard so'mdan oshiq bo'lgan tamaki mahsulotlarining noqonuniy ravishda olib kirilishiga chek qo'yildi. Tezkor tadbirda qo'shni davlatdan kirib kelgan fuqarolardan biri boshqaruvidagi yuk avtotransport vositasi Termiz tumani hududida to'xtatilib, ko'zdan kechirilganda avtotransport vositasi yukxonasiga joylashtirilgan konteyner ichida qonuniy olib kirilganligini tasdiqlovchi hech qanday hujjatlari bo'lmagan 749900 quti Golden Club nomli sigaretlar borligi aniqlandi. Mazkur tamaki mahsulotlarini chegara bojxona postidan sezdirmay olib o'tish uchun haydovchi hujjatlarda yuk avtotransport vositasini go'yoki bo'sh holatda deb ko'rsatish maqsadida mazkur postda xizmat olib borayotgan bojxona xodimlariga 10500 AQSh dollarini pora sifatida taqdim etadi. Tezkor tadbir davomida ushbu jinoiy rejani tuzishda ishtirok etgan va uni amalga oshirish maqsadida qulay fursatni kutib, Surxondaryo viloyatida yashirinib yurgan jinoiy guruhning qolgan 4 nafar a'zosi ham qo'lga olindi. Shuningdek, bojxona xodimi bilan kelishuvga erishishda vositachilik qilgan fuqaro ham o'zining yashash manzilida ushlandi va vositachilik qilganligi evaziga haydovchi tomonidan berilgan 5400 AQSh dollarini tezkor tadbir ishtirokchilariga taqdim etdi. Eng achinarlisi shundaki, agarda ushbu jinoiy guruh a'zolarining rejalari amalga oshsa, davlat byudjetiga 11 million 349 million so'm miqdordagi bojxona to'lovlari o'tkazilmay qolishi mumkin edi. Hozirda mazkur holat bo'yicha Davlat bojxona qo'mitasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 182 va 211 moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tegishli tergov organiga yuborildi.